Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Abdusamad Egamov va bugungi videoda men sizlarga Samsung G2 Core va Redmi 6A smartfonni ikkalasini bir-biri bilan muqoyisa qilib va tenglashtirib ko'ramiz. Qani qaysi biri ko'proq balga ega bo'ladi? Unda boshlaymiz. Mana telefonlarning orqa ko'rinishi va old ko'rinishi. Bu kattaligi mana tepa va tag qismida juda ham ko'p joy qoldirgan ekran. Bunisi mana zamonaviy qilib ekranni bunday book nima O shakliga qilib aylantirgan. Va bu yerda unaqa emas. Bu yerda eski nima to'rtburchak ekran qo'yilgan va juda ham arzon ekran qo'yilgan bunda. Ekran o'zida ham menimcha ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, bilinib turibdi. Ekranni yon tomonidan ko'rsataman sizlarga. Va o'zlaringiz ko'ringlar. Qanaqangi ekran turganini. Va bunga eng yomon shu tarafi ekranni yorug'ligini o'zi avtomatikki to'g'irlaydigan rejim yo'q bunga Samsungga. Shu nimasi ham juda ham noqulaylik tug'diradi. Masalan, ichkariga bo'lsangiz sal nimaroq past nimada qo'ygan bo'lsangiz bir yorug'likka chiqsangiz umuman ko'rinmay qoladi. Keyin yana o'zingiz qo'lingiz bilan kirib to'g'irlashingiz kerak. O'zi masalan avtomatikki nimaga turmaydi, mana bu yerda avtomatikki bor. Keyin mana ekranni rasm oladigan nimasi yo'q bunda. Juda ham Android Go qo'yilgan, juda ham past nima Android kesilgan Android. Bu smartfonlarning narxlari Samsung G2 Core. Ikkalasini ham internet magazinidan oldim. Bu Samsung G2 Core ni 4880 rublga va Redmi 5A ni 6100 rublga oldim. Ikkalasi orasida 1200 so'm farqi bor, 1200 rubl va o'ylayman uncha katta bo'lmagan summa, shuning uchun muqoyisa qilib taqqoslab ko'rish to'g'ri deb o'ylayman. Shu narx atrofida smartfon olmoqchi bo'lganlar albatta ko'ringlar bu videoni va o'zlaringa xulosa chiqarishlaring mumkin deb o'ylayman. Qaysi bir telefon yaxshi va o'shani olish kerakligini. Ikkala telefon ham plastik korpusi plastmasdan yasalgan va bu plastmas metalga o'xshaydi, qanaqadir yaltiroq emas va barmoq izlari bunday tez chiqmaydi bunga. Bu esa yaltiroq plastmasdan yasalgan va barmoq izlari ham juda ham tez chiqadi va sal tirnalib qolsa juda ham xunuk ko'rinadi, chunki yaltiroq bo'lgani uchun tez bilinadi, uzoqdan ham yaqindan ham tez bilinib xunuk ko'rinadi. Shu smartfonni olganingizdan keyin сразу shu chiqol olishni unutmaslik kerak. Va ekrani haqida gapiradigan bo'lsak, ikkala bu ekran IPS ekran, IPS düyumi 645 düyum va Samsungniki esa TFT ekran, arzon ekran va 5 düyum. Hozir sizlarga bir nechta shu prilejeniyaga kirib ko'rsataman, qaysi biri tez va darrov kirishini o'zingiz ko'rasiz. Unda boshladik. Ko'rib turganingizdek 1 2 3 Samsung birinchi kirdi. YouTube ga kiramiz. Bu birinchi kirdi. Facebook Lite turibdi bunga. Shuning uchun bu tez kirishi ham mumkin. Facebookning qisqartirilgan versiyasi. Instagram. Bu tez ochdi.
Google, bu yerde Google Go turibdi. Bu ham tez kirishi mumkin. HD bir xil. Va Antutu. Bu tez ochdi, Antutu. Mana xarakteristikasi haqida 30 средний балл, u Antutu ball beradi, ball beradigan приложение bu. Mana ball средний балли, o'rtacha balli 39840 ming ball olgan bu, a bu 62 ming ball olgan. Va mana telefon qanaqa nimalar joylashganini ko'rsatadi bu yerda mana. Exynos 7570 protsessori joylashgan. Bunda MediaTek 6762 M deb yozilgan. Bu i22 deb o'zini nimasiga ko'rsatilgan, xarakteristika nimasiga. Mana ekranni nimasi, razrishenie ekran 720 ga 1440. Bu yerda esa ekran mana shu yomon ko'rinayotgani sababi mana 540 ga 960 va ekran TFT ekran turibdi. Juda ham arzon. Bu ko'p brend telefonlarda bunaqa ekran qo'yilmaydi ham. Bu yerda qo'yilgan nimagadir. Va bu yerda ekran IPS ekran turibdi. Xotirasi ham bu xotirasi katta. Xotirasi bunaqa 16 GB, bunaqa 8 va operativkasi bunaki 1 GB, bunaki 2 GB tezkor xotirasi. Kamerasi ham shunday, kamerasi, asosiy kamerasi Samsungniki 8 megapiksel va old kamerasi 5 megapiksel, buniki 13 megapiksel va old kamerasi 5 megapiksel buniki ham. Batareykasi farq qiladi, akkumulyatori 3000 mAh soatiga, buniki 2600 mAh soatiga. Bu ishlatishga uncha bilinmaydi, chunki sababi bu ham zaryadni juda ham ekonom qilib ishlatadi. Shuni hisobiga bir xil pashti ishlatasiz. E'tibor bering, 1000 so'm, 1000 so'm, 1200 rubl farq qiladigan smartfonni orasidagi farqni o'zingiz ko'rib turibsiz. Mana bu smartfon ikkita o'rganingizda ekrani yonadi. Bu smartfon unaqa bo'lmaydi va bu smartfonni men yotqizgan holingizda bunday ko'tarsangiz ham o'zi telefon yonadi. Bunga bunaqa bo'lmaydi. Kamera jihatdan ham buni kamerasi juda ham yaxshi rasmga oladi. Buniki ham yomon emas, lekin farqi bor baribir. Farq qilasiz qaysi biri yaxshi ishlashini. Ovoziga ham buni ovozi yaxshiroq chiqadi, balandroq chiqadi, tiniqroq. Va ekrani e'tibor bersangiz, ekranni tepa va pastki qismida juda ham kam joy qoldirgan va ekranning knopkalari ko'p joylarga kirganingizda ekranni knopkalari pastga tushib ko'rinmaydigan bo'lib qoladi. Buniki ko'p joylarda knopkasi chiqib turadi va ekrani mayda bo'lgani uchun yanada ham qisqaradi ekran. Yana bir farqi, bu smartfon, Redmi smartfoni fleshkasi va sim kartasi yonidan qo'yiladi. Orqasi ochilmaydi. Buni orqasi ochiladi. Ochiladi va batareykasi bemalol batareykasini olib qo'yib shunaqa qilsangiz ham bo'ladi. Sim karta, fleshkasi ham shu yerdan qo'yiladi. Kimgadir bu bunaqa telefon yoqadi, kimgadir bunaqa telefon yoqadi. Keyin telefonni ishlatayotgan paytingizda, men Samsung'ni ishlatayotgan paytingizda ekrani qanaqangidir qo'lingiz juda ham sirpanishi, qiyinlashib qanaqangidir qo'lingiz yopishib qolayotgandek bo'ladi. Bunga unaqa bo'lmaydi. Bunga qo'lingiz juda ham silliq nima bo'ladi, o'ynaydi ekranda. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat deb qolaman sizlarga. Qanaqangidir fikringiz, savolingiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Albatta javob berishga harakat qilaman.